Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Xudo xolasa Buxorodagi yana bitta obyektimizni tugatdik. Fasad qismini birinchi sloya Qirg'izistonni travertendan suxoy montajga qilib berganmiz. Qaranglar, вообще bir boshqacha neobычный stilda chiqdi. Qaranglar. Вообще bir chiroyli chiqdi, go'zal. Xudo xolasa bu yoq balkon qismimizda ozgina ishimiz qoldi. Plastinalarni o'rnatib bersak, Xudo xolasa uchastkamizni topshiramiz. Hozir nariyoq taraflarni ham ko'rkazaman. Bu yoq qismini. Bu yoq qismimiz ochiq qolgan joyiga naves o'tib ketadi, yopilib ketadi bu betimiz. Ikkinchi tarafi bu yoq ham baxil chiqqan. Kimga mana shunaqa traverten sifatli xizmatlari kerak bo'lsa, o'zlarimizga murojaat qilaverasizlar.